Jonga deydi bari, koronavirus degani, uyda o'tir, ko'chaga chiqma, o'rinchidan kuchaydi. Xursand bo'lib yurgandim, mahallamni kezgandim, yengillashdi-ku deya niqobimni yechgandim. Antiseptik qo'lqop yirtildi nishdan niqob, yer yutkur maskani deb shirindi-ku quloq. Bo'lmasaydi karantin, tugasa shampan qulon. Why you man? I can't hold it. Come on, man, let's get on it. Oh, how did I survive on it? Only the water can change my own. Just a little bit of change. Come on, man, let's get on it. Oh, how did I survive?